Assalomu alaykum. Jaji kichkintoy do'stlar. Xo'sh. Bugungi bolajon taomnomasini tomosha qilish uchun ekran oldiga yaqinroq o'tirib oldinglarmi? Juda ham soz. Bilasizlarmi? Men sizlarga bu jonlarimiz, dodalarimiz ko'p gapiradigan bir naqlni aytmoqchiman. Menimcha sizlar buni ko'p eshitgansiz. Men bor yo'g'i sizlarga uni eslatib o'tmoqchiman. Misol uchun meni buvim doimo ovqat uchun yashash kerak emas, yashash uchun ovqatlanish kerak derdilar. Sizlarni ham uyingizdagi keksalar xuddi shunday aytishadimi? Albatta, bizni uyimizdagi kattalar har doim bizga buni o'qtirib kelishadi. Lekin Mohira opamiz yeganda ham foydali va kerakli ovqatlarni yeyish kerak deydilar. To'g'rimi? To'g'ri Pazandaxon. Assalomu alaykum Mohira opa. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hurmatli bolajonlar va ularning ota-onalari. Demak, bugun oshxonamizda oshpazimiz Zilolaxon ekanlarda. Albatta. Salom bolajonlar. Xo'sh, Zilolaxon, bugun bizni jaji kichkintoylarimizga qanday taomni tayyorlab berasiz? Nima bilan ularni xursand qilasiz? Bugun biz mol go'shtidan va tovuq go'shtidan xaladets tayyorlaymiz. Hurmatli bolajonlar, xaladets bu, ya'ni o'zimizning liqliq taomi bo'lib, u mol go'shtidan, tovuq go'shtini payli joylardan tayyorlanadi. Unday bo'lsa, Zilolaxon, ishni boshlang. Bugun biz liqliq bilan birga kabachkili kaboblar tayyorlashni o'rganamiz. Bolajonlarimizning eng sevimli taomlari kaboblar. Demak, ularga kerak bo'ladi Liqliqimizga mol go'shti, tovuq go'shti, piyoz, sabzi, sarimsoq piyoz, jelatin va ziravorlar kerak bo'ladi. Kabachkili kabobimizga kabachki, xom, yog', ichki qiymasiga pishloq, indeyka, sosiska kerak bo'ladi. Juda ham yaxshi. Unday bo'lsa, ishga kirishing. Marhamat. Boshladik. Mohira opa, nima uchun biz xaladetsimizga, ya'ni liqliqimizga jelatin solamiz? Bugungi liqliqimizni quyultirib berib, uni shu holatga, liqliq holatga keltirishda jelatin kukunidan foydalanamiz. Jelatin kukuni bu zararsiz, hidsiz, mana shunday rangsiz kukun holatidagi narsa bo'lib, demak buni biz taom pishirganda, pishiriqlarda foydalanamiz. Hattoki buni meditsinada ham foydalanishadi. Demak, jelatin hayot uchun xavfsiz, lekin foydali kukun. Jelatin kukuni qoramol hamda baliq suyaklaridan va paylaridan tayyorlanadi. Jelatin bu oqsil moddasiga boy kollagen hisoblanadi. Bu kollagenlar inson organizmiga juda muhim, ayniqsa bolalarimiz uchun, ya'ni ularni mana suyaklarini mustahkam bo'lishida, mushak to'qimalarini mustahkam bo'lishida, bir-biriga bog'lanishida, bir-biri bilan elastik holatda harakatlanishida juda ham foydali. Jelatin yana oshqozon faoliyatini yaxshi qiladi. Demak, hattoki mana ozmoqchi bo'lgan odamlar ham jelatin moddasini iste'mol qilishadi. Demak, bolajonlarimiz uchun jelatinning foydali xususiyatlari shundaki, demak, jelatin tirnoqni mustahkam bo'lishida, sochlarini mustahkam, baquvvat o'sishida, qalin o'sishida juda ham foydasi katta. Yana jelatindagi kollagen, haligi aytganimdek, butun ularni mushak, butun tana a'zolarini yaxshi ishlashida, ya'ni suyak to'qimalarini, mushak to'qimalarini faoliyatida juda ham katta ijobiy ahamiyatga ega. Hozir biz uni qaynoq suv bilan yo'q, ayniqsa sovuq suvga soldilar. Uni sovuq suvda eritib oladilar va bulyonimizga soladilar. Demak, bunga unchalik ko'p vaqt ketmaydi bu xaladetimizni, liqliqimizni tayyorlashda. Shuning uchun Zilolaxon bu taomni yoniga yana shu kabob qilishga va ichimlikni, sharbatni tayyorlashga ham bemalol ulguradilar.
Ha, demak menimcha hozir Zilolaxon ham go'shtni, ham sharbatimizni olovga qo'ydingiz, to'g'rimi? Albatta. Judayam Hammasini yaxshi. qozonga soldik. Tovuq go'shtini ham, Mol mol go'shtini go'shtini ham. ham. Ana endi bu yerda biz nima tayyorlaymiz hozir? Kabachkili taomni tayyorlashni boshlaymiz. Aha, ya'ni kaboblarimizni. Kaboblarimizni. Ana endi to'g'ridan to'g'ri kabachki haqida bir suhbatlashsak. Masalan, kabachkidan juda ham har xil turli xil taomlar tayyorlash mumkin. Lekin uni taqdim qilganda bolarimizga qiziqarli bo'lishi, mana bunaqangi cho'pchalarga, kabobchalar qilib yoki bolg'ar qalampirlarini ham qalamchalar qilib, uzun-uzun qalamchalar shaklida masalan har kuni dasturxonimizga qo'yib qo'ysak, bolajonlar albatta yeyishadi. Uni sevib qolishadi. Chunki bu mahsulotlar juda ham vitaminlarga boy. Ya'ni ularni faqat o'sishlari uchun, to'g'ri o'sishlari uchun, aqlli bo'lib o'sishlari uchun ahamiyati katta buni. Shuning uchun biz bularga o'zimiz taqdim qilishni O'rganib olishimiz kerak. Ya'ni ota-onalar to'g'ri chiroyli taqdim qilishni berishimiz kerak. albatta. Bolalar avvalambor ko'rib, keyin ovqatlanishadi ular. Mazasini bilib emas, avval ko'rishadi. Ularni ko'zlariga yoqsa, quvnoqroq bo'lsa, undan keyin yeyishga kirishadi. Ko'pchilik bolajonlarimiz mana liqliqni unchalik xush ko'rishmaydi, ya'ni uni tabiiy hididan qochishadi. Ya'ni qoramol oyog'ini qaynatganda qanaqadir o'zgacha bir hid keladi, to'g'ri. Biz kattalar uni to'g'ri qabul qilib, uni foydaliligini bila turib yeyaveramiz. Lekin bolajonlarimizga uni yedirish qiyinroq. Shuning uchun biz bugun uning boshqacha usulini mana taqdim qilishda ham, ya'ni biz improvizatsiya qilamiz hamda bor usullardan foydalanamiz. Jelatin o'rniga masalan agar-agar ishlatsa ham bo'ladi. Demak, bu ikkala mahsulot kukun shaklida bo'lib, ular mana shu quyultirish uchun foydalaniladi. Ikkalalari ham bitta faoliyatni. O'tgan ko'rsatuvimizda ham aytib o'tgan edik. Demak, jelatin qoramol tuyog'i va o'sha suyak qismlari, pay qismlaridan tayyorlansa, agar-agar esa u dengiz suvlari tagidagi shunday o'simliklardan olinadi. Demak, bu juda ham foydali, agar-agar yod moddasiga boy, jelatin esa kollagen hamda oqsil moddasiga boy. Meditsinada esa jelatindan qanday foydalanishadi degan savol agar qiziqtirsa, jelatinni mana dorilarni ustki qobig'ini tayyorlashda, masalan, o'sha kapsula tayyorlashda foydalaniladi. Ustini yopish uchun, albatta. Qandolatchilik mahsulotlarida, ya'ni o'sha marmelad, sufle, har xil o'sha pishiriqlarni, yengil kremlarni tayyorlashda foydalaniladi. Demak, go'sht mahsulotimizni hozir kesyapmiz. Kabobimiz uchun, Albatta, bu dudlangan go'sht. Mumkinmikin dudlangan go'sht? Endi yengil dudlangan, bu ham o'zgacha ta'm berish xilma-xilligi uchun foydalansa bo'ladi. Bu ham pishgan. Buni yana bir bor yana termik ishlovdan o'tkazamiz. Kabachkilarimizni qovurib oldik. Juda chiroyli qovurildi. Endi jo'xorimizni maydalab olamiz. Bu nima uchun? Qarsillab turish uchun, Qarsillab turish uchun. Demak, bizni kabobimiz qarsillab turish uchun, to'g'rimi? Bolajonlar ertalab mana shuni sut bilan mazza qilib iste'mol qilishni yaxshi ko'rishadi. Hattoki buni o'zlari mustaqil ravishda tayyorlashlari mumkin. Tayyor bo'ldimi? Tayyor bo'ldi. Juda ham yaxshi. Demak, navbat kabachkilarga. Xo'sh, boshladik. Boshladik. Demak, pishloqlar. Pishloq qo'yamiz. Muzlatilgan go'shtlarimiz ketdi va uni o'rab chiqamiz, Demak, bunisiga sosiskalarimiz yupqa kesilib,
Demak, kaboblarimizni cho'plarimizga birin-ketinlik bilan taxlaymiz, shundaymi? Bolajonlar, agar sizlar mana shu jarayonda onajoningiz bilan birgalikda qilmoqchi bo'lsangiz, kaboblarni cho'plarga joylashtirayotganingizda juda ehtiyot bo'ling. Iloji boricha bu ishni onajonlarimiz bajarsa, yaxshiroq bo'lardi. To'g'rimi, Mohira opa? To'ppa-to'g'ri, qo'llarini ehtiyot qilishlari kerak. Ko'rsatuvimiz hamkori Kids Lunch oshxonasi. Bu qaymoqmi? Yo'q, bu suzma, ya'ni suzmani kam nordonligi kam bo'lgan suzma. 3 xil qiymada, ya'ni bitta kabobimizni o'zida 3 xil qiyma bo'ldi. Mujassam bo'ldi. Zilolaxon, ishingizga 5 baho, sanatingizga tasanno. Juda go'zal qilib bizga buni kechki ovqat desak ham bo'ladi, to'g'rimi? Tushlik desak ham bo'ladi. Mana shu xolodets, ya'ni liqliqlarimizga qarab, yangi yil yodimga tushib ketdi. Chunki yangi yilda bizni hammamizni xonadonimizda mana shunday xolodetslar muhayyo bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri, juda ham to'g'ri. Lekin bugungi ko'rsatuvimizda biz liqliqni faqatgina sovuq yangi yil mavsumlarida emas, balkim yoz mavsumlarida ham tayyorlab berish mumkinligini, negaki bu albatta bolajonlarimizga foydali ekanligini ta'kidlab o'tib, biz liqliqni oson tayyorlanish usullarini ko'rsatishga harakat qildik. Va bolajonlarimizni ishtahasini ochadigan, ularni shu narsani yeyishga qiziqtiradigan ajoyib bezaklarni berish to'g'risida mana hozir ko'rsatib o'tdik. Ha. Bolajonlar, xohlaganingizni boshlashingiz mumkin. Xohlasangiz kabobdan boshlang, yonida jo'jalari bilan. Xohlasangiz bizni liqliqlarimizdan boshlang. U yerda esa sichqonchalar va qo'ziqorin sizlarni kutmoqda. Xo'sh, bugungi sizga tushligimiz yoki kechki ovqatimiz ma'qul bo'ldimi? Juda ham xursandman. Unday bo'lsa, ko'rishguncha, xayr bolajonlar. Ko'rsatuvimiz hamkori Kids Lunch oshxonasi.